Voy, assalomu alaykum, adajon. Voy, assalom. Yaxshi o'tiribsizmi? Yo, o'zim. Voy, kiring, qalay bo'ldi? Tinchman, xudo. Kuningiz yaxshi o'tdimi, adasi? Nima? O'zingiz yaxshimisizlar? Adajonsiz. Ha, bolalar qani? Bolalar uxladi, adasi? Uxladimi? Hmm, yaxshi. Sizlarga mazzada. Ishlab yurmaysizlar, charchab. Uning ustiga bolalar ham uxlab qolgan. Ayollarga mazzada. Nima? Nima dedi? Mazza dedimi? Mazza. Mazza bizaga. Mazza.